Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. iPhone 13 Pro telefonlarimiz kelgan. 128 sotiri, 87 yonqisli. Juda ham tiniq holatda ishlatilgan, ichi ochilmagan. iPhone 13 Pro telefonimiz 256 sotiri, 89 yonqisli ham kelgan. Juda ham tiniq holatda ishlatilgan, ichi ochilmagan. Telefonimiz ham holati a'lo. iPhone 13 Pro telefonimiz 92 yonqisli, ozgina chekkasi chichi chizilib qolgan, narxi arzon qilib beramiz. Kimga shunaqa 13 Pro kerak bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin. Boshqa joylarida singan, chizilgan joyi yo'q. 13 Pro Max telefonimiz 128 sotiri, 97 yonqisli. Bu telefonimiz ham juda tiniq holatda ishlatilgan. Kimga 13 Pro Max kerak bo'lsa, do'konimizga kelib, o'zingizlarga yoqqan usul orqali sotib olishingiz mumkin, naqd pul yoki bo'lib to'lash asosida. iPhone 11 telefonlarimiz 81 yonqis 64 xotirali oq rangligi bor. 85 yonqis 64 xotirali ko'k rangligi bor. 82 yonqis 64 xotirali qizil rangi bor. 83 yonqis 64 xotirali qizil rangi ham bor. iPhone 12 telefonimizni 64 xotira 81 yonqisligi bor, juda tiniq holatda ishlatilgan. 128 xotira 84 yonqisligi ham bor. Bu telefonimiz ham juda tiniq holatda ishlatilgan. Kimga shunaqa telefonlar kerak bo'lsa, manzil Andijon shahar Xolis savdo markazi 62-chi do'kondan Ulug'bek bo'laman. Telefon raqamlarimizni yozib qoldiramiz, aloqaga chiqishingiz mumkin. Kimga naqd pulga yo bo'lib to'lash asosida telefonlar kerak bo'lsa, kelishinglar mumkin. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar, videolarimizni kuzatib boringlar.